uzoq o'tmishga borib taqaladigan arxeologik yodgorliklari nomoddiy va madaniy merosi boy tarixi bilan qolaversa mahalliy aholining madaniyati an'analari turmush tarzi o'ziga xos salohiyati ila mahalliy va xorijiy sayyohlarni jalb qilib kelayotgan boysun tumani turizm tumani deya e'tirof etilgani barchamizga ma'lum hududdagi qishloqlarda esa ziyorat eko tibbiyot agro kabi ko'plab sayyohlik turlarini rivojlantirish uchun qulay imkoniyat va muhit mavjud shu sababli ham sayohat qilishni yoqtiruvchi insonlar uchun qulayliklar yaratish bu yo'nalishda xizmatlar va infratuzilmalarni yanada rivojlantirish maqsadida tumanda yettita mahallaga turizm mahallasi maqomi berildi men hozir balandligi ikki yuz ellik metr bo'lgan ikkita qoya orasida turibman hoynahoy bu qiz yana qayerlarda yuribdi deyotgandirsiz a bu manzil xo'jamayxona hisoblanadi va mana shu ikkita daraxt orasidagi masofa eni yuz metrni tashkil etadi o'z navbatida bu yerda quyosh chiqishi ham farq qilar ekan ertalab quyosh o'rtacha beshyu yigirmada chiqsa bu yerda esa quyosh yettiyu yigirmada chiqadi va octish ham ikki soatga farq qiladi hozir soatimiz millari o'n yettiyu nol nolni ko'rsatib turibdi va bu yerda quyosh ko'rmayapmiz atrofda mayin shabboda esyapti insonga o'zgacha huzur bag'ishlaydigan aynan mana shu xo'jamaxona massivi temir darvoza mahallasida joylashgan bu yerda mahalliy sayyohlar chet ellik sayyohlar qadamlari hech ham uzilmaydi kundan kunga oshib boryapti desak adashmaymiz va eng ko'p tashrif buyuruvchi massiv hisoblanganligi sababli ham temur darvoza mahallasi aynan turizm mahallasiga aylantirildi ko'rsatuvimiz davomida bu yerda qanaqa infratuzilmalar yaratilishi sayyohlar uchun yoki mahalliy aholi uchun qanaqa sharoit va imkoniyatlar yaratilishi haqida batafsil bilib olishingiz mumkin yettita mahallamizda shart sharoitlar yaratish maqsadida infratuzilma obyektlarini yaxshilash yo'lga qo'yilgan bo'lib 28 sakkiz kilometr elektr tarmoqlari internet tarmoqlari yaratib berildi <laughs> endi bu yerga tashrif buyurgan sayyohlar internet xizmatidan foydalanishda umuman qiyinchiliklarga duch kelmaydi oldinlari kelganda internet ishlamas shunaqa holatlar kuzatlar. oldinlari internetdan foydalanish juda muammo bo'lganligi sababli yo'l xaritaga kiritganmiz 40 kilometr optik toal internet tarmog'i tortilib 7 ta mahalla bo'yicha hozir kelayotgan xorijiy va mahalliy sayyohlarning hech qanaqa internet tarmog'i bo'yicha muammoga duch kelmaydi hududimiz tog'li hudud bo'lganligi sababli yo'l masalalarida juda ko'p qiyinchiliklarga duch kelganmiz o'sha qiyinchiliklarni masalalarni yechish maqsadida 7 ta mahallada 18 kilometrlik yo'l ta'mirlash ishlari amalga oshir rejalashtirlgan bo'lib uzoq tog'li hududlarga boradigan turistik obyektlariga yo'llar asfalt yo'llarga almashtirilishi to'g'risida ishlar amalga oshirilgan hozirda adashmasam ayni biz turizm mahallasiga aylantirilgan hududda turibmiz aynan ushbu hududda nimalar rejalashtirilmoqda o'shalarga to'xtalib o'ting haqiqat bu hududda tog' yonbog'lari turistlarni jalb qilish maqsadida qora uylar o'tovlar joylashtirish ishlari amalga oshirib boshlab yuborilgan yil yakuniga qadar <laughs> bunaqa o'ta uylardan 20 yigirmadan ziyodlari qurilishi rejalashtirilgan o'z navbatida tog'li hudud tosh ko'chishi yoki tabiiy ofatlar ham bo'lishi mumkin aynan o'ta uylarni qurilayotganda bu talablarga qanchalik amal qilinyapti sel kelishi tog' ko'chishlari ko'plab tog'li hududlarda yuz berganligi sababli bizlar o'ta uylarni xavfsiz to'siqlarga duch kelmaydigan hududlarga joylashtirib chiqilyapti boysun tumanini bebishirin mahallasida zamon talablariga javob beradigan ham millilikni mujassamlashtirilgan hunarmandchilik markazi tashkil etish ko'zda tutilgan e, har bir turist kelganda milliyligimizga qiziqadi albatta boysun milliy qadriyatlarni o'zida aks etgan hunarmandlik namunalari azal azaldan turistlarni e'tiborini tortib kelganda mana shu hunarmandlar uchun qanaqa e, turizm maskanlarida sharoitlar yaratilishi kutilmoqda mahsulotlarimiz sotish uchun har bitta tanlab olingan mahallada milliy qadriyatlarga moslashtirilgan mahsulotlar sotish rastalari tashkil etilgan ushbu go'shaga kelgan sayyohlar paleolit davriga oid teshiktosh Amur temur Machay g'orlarida bo'lish orqali insoniyat tarixiga doir qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lyaptilar shuningdek mavjud ko'plab shifobaxsh buloqlar ham hududga ilk bora tashrif buyurgan insonni qayta tashrif buyurishi uchun xizmat qilmoqda ziyorat joyi. bu ziyorat joyi qadimdan 13 asrdan beri shu yerda ziyoratcjoy <laughs> bo'lib kelyapti mana oradan <laughs> sakkiz yuz yil to'qqiz yuz yil o'tgan xo'jamao ota vaqti zamonida kelib mana shu yerga arabistondan kelib kamarga yashab o'tgan keyin bu yerlar ochilib mana bunda yo'llar tushib qatnovlar bo'lgandan keyin bunga qanchadan qancha turistlar keladi amerika angeliya germaniya hindistonlardan qancha ayollar erkaklar kelib bu yerni ko'rdi qoraqalpoq xorazm bu qirg'iziston qozog'iston bu territoriyalardan kelayotgan turistlar soni bir nechta kelib ko'rib hayratda qolishadi suvlari juda shifobog suv turistlarni juda jalb qiladigan joyda bu salqinliq tomonidan ham bu ob hvosi toza bu hamma sharoitlar bo'lgandan keyin shu sharoitga qarab turist keladi endi xudo xohlasa mana bu yerdan katta ko'piri qurilyapti suvini tortib kelsa bu yerda keyin turistlar judayam ko'p bo'ladi ikki ming ming uch minglab kelgan bo'lsa kelgusi besh ming olti ming o'n ming bo'lishi mumkin millionlab sayyoh kelishi mumkin chunki bizning bu tog'larimizning mana bu teshiktosh g'ori bor yuqoriroqda bularni ko'rishni arzu qiladigan davlatlar juda ko'p maftunkor tabiat qo'ynidan sizib chiqayotgan xo'jamayxona bulog'i azaldan mahalliy aholi o'rtasida mashhur shifobaxsh buloq sifatida e'tirof etilayotgan ushbu obi hayot uning atrofidagi betakror manzara baland va purviqor qoyalar kishini hayratga soluvchi dara bugun xorijiy sayyohlarni ham o'ziga jalb etayotgani sir emas qizig'i buloq suvi fasllarga moslashish xususiyatiga ega ya'ni yozda muzdek qishda esa iliq ayni damda men xo'jamaxona bulog'i og'zida turibman g'or og'zining eni 12 ikki metrni tashkil etadi va bu g'or eng katta g'or hisoblanadi g'or og'izidan sekundiga uch ming kub suv chiqadi keling buni litrda hisoblaganda qancha bo'ladi endi o'rtacha uch ming litrni tashkil etadi va bu uch tonna degan gap sekundiga shuncha suv chiqyapti endi bir o'ylab ko'ring a bir sekundiga shuncha suv chiqsa bir sutkada qancha suv chiqadi eh yildachi mutaxassislar tomonidan o'rganish ishlari olib borilgan ammo hali hannuz qancha chuqurlikdan suv chiqishi ma'lum emas menimcha hali beri bu ma'lum bo'lmasa kerak mana sizga tabiatning o'zgacha mo'jizasi dgi ushbu chiroq 1917 yilda bolalarning maktabda ta'lim olishda as qotgan nega endi kunduz kuni aynan mana shunaqa chiroqlardan foydalanishgan degan savol tug'ilishi mumkin chunki o'sha vaqtlarda maktabda yoritish tizimi bo'lmagan men gapirayotgan maktab esa 950 yillik tarixga ega bo'lgan chinor tavagida joylashgan bugun ushbu chinor davlat muhofazasiga olingan holatda muzeyga aylantirilgan hududda bunaqangi chinorlar soni esa 2 tana tashkil etadi sayrob mahallasida ushbu chinor joylashganligi uchun ham mahallada sayyohlar oqimi kundan kunga ko'payib bormoqda shu sababli ham sayrob mahallasi bugun turizm mahallasiga aylantirildi yana bir e'tiborli jihati mazkur chinorlar ostida asrlar davomida jilvalanib oqib turgan buloq va undagi qora tusli baliqlar boshqa joylarda uchramaydi boysunliklar ushbu azim chinorlar ostida ulug' shoir va davlat arbobi bobur dam olib o'tganligini faxrlanib gapirishadi qadim chinorning balandligi 26 metrni shoxshabbalari diametri 21 metrni tashkil qiladi e'tiborlisi chinor bobo sal 100 yoshda ammo hamon gurkirab insonlarga soya salqin berib turibdi daraxtni atrofiga yoshligimizda 60 yillar o'ynab yurardik. bizlar yoshgina bola edik bobolarimiz shu yerga bizlar o'qigan deb aytardilar. o'sha vaqtlarga bir yetmish yildan oshdi hozir ham mana shu xalqimizga elimizga xizmat qilib turibdi o'sha chinor. xalqimiz ham kelib shu yerga tomosha qiladi sayyohlar keladi bu daraxtga hayratlanadi qiziqadi Kovanadı bu Hakikaten deraklar. Hakikaten şunlar deraklar Özbekistan'da ısır yakan deyip. Bana şu çet yıllardan sahiller geliyordu. İtalya, Fransa ve başka davranışlardan sohbetler geliyordu. Malayziya'dan mehmanlar geliyordu. sohani rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor boysunlik tadbirkorlarda ham hududda zamonaviy turizm obyektlarini barpo etishga qiziqish uyg'otdi jumladan tumandagi feruzbek asl chorvasi fermer xo'jaligi boysun tog' yonbag'rlaridagi xo'ja qo'chqorota ziyoratgohi atrofida bir yuz ellik gektarga yaqin maydonga turizm zonasi barpo etmoqda hozirgacha ushbu zonada agro eko va ziyorat turizm shaydolari uchun zamonaviy mehmon uylari o'tovlar va yengil konstruktorlik konteyner tipidagi turistlarni qabul qilishga mo'ljallangan yotoq joy yozgi basseyn kabi bir nechta qulayliklar yaratdi boshqa turizm yo'nalishlari kabi ziyorat turizmi ham birdek rivojlanmoqda hududda bo'lgan insonda asrlar qaridan so'zlovchi sir sinoatli manzillarni o'z ko'zi bilan ko'rish ziyorat qilish ishtiyoqi bo'ladi bugun boysun tumanida o'nga yaqin ziyorat turizm manzillari bor va har yili bu yerga keluvchi sayyohlar soni ortib bormoqda ana shunday manzillardan biri bibishirin ziyoratgohi bo'lib u haqida mahalliy aholi orasida turli xil rivoyatlar ham bor 600 yuz taxminan olti yil muqaddam mana shu ona bu yerga o'tganlar boshqa joydan kelib chiqishlari hazrati sultoni vali mana amonxonaga yotgan ulug' bobomizning singillari bo'ladilar voyatlarga qaraganga xurlar bilan ba'zi jamshid qilayotgan paytlariga akalari bu singlim qayerga ketib qolgan deb kelganlariga <companyaha> mana shu yerga alloh taologa munojot qilib akamda ruxsatsizmi chiqib kelganim uchun gunohkor bo'lganim uchun parvardigorga yo'l borganki meni panoh qiling shunga mana shu yerga g'oyib bo'lganlar ana shu yildan buyon shu yerga butun mamlakat tumanimizdagi boshqa joylardan kelib ayollar ziyorat qiladi avvalgi 40 yil 50 yil yo oldingi bu yerdi tasavvur qilib bo'lolmaydi mana shu yerga odamlar o'tishga qo'rqar edi qaranglarki mana shu yerga chiroyli bir ko'rkam joylar bo'lib odamlar kechayu kunduz kelib shu yerni qo'rqmasdan namoz o'qib shu yerga ziyorat qilib ketadigan bo'ldi har joylardan sayohatchilar kelib ziyoratchilar kelib ziyorat qilib ziyorat joyda tarixlaridan o'zlariga bir xulosa chiqarib, tushuntirib beryapmiz ziyorat qilib albatta ketadilar. turizmni rivojlantirish sayyohlar oqimini ko'paytirishda xizmat ko'rsatish turlari muhim o'rin tutadi bu borada tumanda mehmonxona oilaviy mehmon uylari hostellar faoliyati yo'lga qo'yilgan Darvoqiy har bir hududga kelgan sayyoh borki u yerning bozorini ko'radi chunki ehtiyoj uchun zarur bo'lgan oziq ovqat mahsulotlari ham ularni qiziqtiruvchi milliy hunarmandchilik namnalari ham aynan savdo majmualarida bo'ladi shu boisdan ham hududdagi savdo komplekslari bugun nafaqat mahalliy balki xorijliklar bilan ham bog'liq This market, beautiful market, beautiful very clean. bu ajoyib bozor hamma narsalari alohida rastalarda tartibli joylashgan toza va ozoda bu esa xaridorni xursand qiladi oziq ovqat mahsulotlarini xarid qilish uchun kirgandim ko'rib turganingizdek hali endi qovun oldim narsalari ham qulay va arzon ekan bu meni quvontirdi hali ko'p narsalar sotib olishim kerak boysun bozori chiroyli bozor Bu ish beautiful, uzum olmoqchi edim uzum arzon ekan azon uzum oldik nok oldik sut qatiqlari hammasi usti yopilgan holatda sanitariya vrachlarning nazoratiga sotiladi go'sht ham xuddi shunday hamma sharoitlar muhtajo ventilyatsiya qo'yilgan havo harorati issiq bo'lsakirasiz dam olasiz arzonchilik hamma yerda ham turizm mar markazi bo'lib nom oldi chekka chekka joylardan boshqa davlatlardan ko'p turistlar tashrif buyuryapti baribir kelgan turistlar avvalambor boysunni bozorini so'raydi shular uchun qulaylik yaratish maqsadida kredit oldik xizmatlar sohasi bo'yicha va ushbu savdo majmuasidi tashkil qildik majmuamizda ikki yuz qirq ikki savdo rastasi bor oltmish beshta savdo do'koni bor sanitara talablarga javob beradigan hamma sharoitlarni qilganmiz ma'lumotlarga ko'ra 2022-2023 yillar davomida turizm maqomi berilgan mahallalarda 20 ta oilaviy mehmon uylari 2 ta hostel avtomobillarga xizmat ko'rsatish umumiy ovqatlanish va savdo nuqtalari tashkil etiladi ayni paytda qiymati 64 milliard so'm bo'lgan 5 qavatli ko'ngilochar markazning qurish ishlari yakuniga yetkazilmoqda savdo kompleksimizni beshinchi etajiga biz asosan birinchi navbatda mana shu bolalarga o'yingohlarni tashkil qilish bo'yicha e'tibor qaratayapmiz. ishga tushirganlarimizdan keyin kuniga 5000 6000 aholiga xizmat ko'rsatadigan maskanga aylantiramiz eskalatorlar qo'yganmiz bundan boshqa e, lift qo'ydik zamonaviy mana shular ham sayyohlarni kelib ketishiga bir xizmat qiladi degan umiddamiz boysun hunarmandlarning kashtachilik gilamchilik do'ppichilik to'qimachilik kabi ko'plab hunar namunalari dunyo kesmoqda ya'ni boysunga kelayotgan sayyoh borki tabiatning hunarmandning mohir qo'l mehnatidan zavqlangan holda biror buyum olmasdan keta olmaydi shu sababli ham feruza xoliqova hunar markazi tashkil etdi va 10 nafarga yaqin xotin qizlarni hunarga o'rgatish barobarida ularni bandligini ham ta'minladi ayollar chapona va darda g'azna munchog'i va boshimdagi ajoyib bosh kiyim bosinlik hunarmand feruza xoliqova tomonidan tikilgan. feruza opa bugun gaza mahallasida hunarmandlik markazi tashkil etgan bo'lib bu hunarmandlik markazida qizlarimiz bugun hunar o'rganib kelishmoqda feruza opa bugunga qadar 200 dan ortiq shogirdlar tayyorlagan hozir feruza opani ish jarayonlarida turibmiz va ularni suhbatga tortamiz assalomu alaykum feruza opa assalomu alaykum charchamayapsizmi ishlar <laughs> qanaqa ketyapti mana bugun hunar markazi tashkil etgansiz va bu hunar markazida qizlarga asosan nimalar o'rgatilyapti hozirda har xil hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha o'quvchi yo'nalishlarimiz juda ko'p kashtachilik biser to'qimachilik do'ppichilik yo'nalishlari bo'yicha ish olib boryapmiz kichkina markazchamizda ish jarayoni birinchi navbatda keyin kichkina muzeyimiz qadimgi tarix bo'yicha yoki bo'lmasa yo'qolib ketayotgan urf odatlarni qadimgi vaqtdagi sharoitini ko'rsatib bermoqchi' qilganman o'sha muzeychani sotuv bo'limida o'sha qilgan mahsulotlarimizni chiqarib sotishga harakat qilamiz albatta olishadi nima uchun biza turkiyani mahsulotini zo'r deymizu o'zimiznikiga kelganga eh deymiz chet davlatdagilar ham mahsulotlarimizni voy zo'r ekan deyishni xohlayi har bitta mahsuloti sifat darajasini yuqori qilib o'sha chet davlatdagilar talabiga javob beradigan qilib qilishga harakat qilamiz yigirma besh yil davomida o'sha narsani o'ylab rejalashtirib o'sha narsani qilaman harakat qilaman shunaqa muzeyim bo'ladi ish jarayonini ko'rsatib beradigan o'rgatadigan shogirdlarim bo'ladi ishchilar bo'ladi deb niyat qilganman kelganimdan mana shu choponlar bezaklar e'tiborim tortib bunga endi qiziqish qanaqa bo'lyapti ham osha har bitta libosimiz bo'ladimi har bitta munchog'imiz bo'ladimi hayratda qolishadi voy shunaqa narsalar qilasizlarmi deb olib ketishadi hayratda qolishadi voy mana bu narsani qancha vaqtga tikdingiz bizaga tikib ber olasizmi qilib ber olasizmi degan borku gaplar ham bo'ladi kez kelgan vaqtda sotib ham olib ketishadi yaxshi chetga o'zingizni narsangiz borib birovni ko'zini quvnatib nima deydi bahri dilini ochib tursa tasavvur qiling voy men mana shu tomonlarga ham narsa sotganman yoki bo'lmasa narsalarim o'sha joylarga ham turibdi desangiz bu menimcha katta baxt bo'lsa kerak har bitta narsani olib kelish qanchalik qiyin murakkab bo'ldi o'sha jarayonlar qayerlardan oldingiz yoki o'z qo'l mehnatingiz bilan yasadingizmi tikdingizmi yillar davomida yiqgan mahsulotlarim chunki yo'qolib ketyapti dedim bo'ladimi har bitta bir oyna xaltami yoki bo'lmasa joynamosmi har bittasini sotib olib o'shani saqlab qolishga u'lgilardan nusxa olishga qayta tiklashga harakat qildim ferzuza endi kelgusi rejalar qanaqa kelgusi rejalar bundan ham kattaroq ishlarni qilmoqchiman muzeyimni kengaytirib o'quvchilar sonini ishchilar sonini chetdan kelayotgan mehmonlarni jalb qilish yo'llarini izlab boysun hunarmandlar yurti deya ta'rif berishimiz mumkin chunki hududda yosh u qari birdek hunar bilan band rahmatota eshonov salkam yuzni qarshilay degan bo'lsa-da, sevimli hunari temirchilik bilan shug'ullanishni kanda qilmaydi u asrlar o'sha bizga qadar yetib kelgan uzoq yillik tarixga ega temirchilikka o'zgacha mehr qo'yib milliy cholg'u asbobi chanqovuzni yasashni kasb qilgan chanqovchi bobo deya tanilgan bu ustoz hunarmandni rahmat bobo deb so'rashsa hech kim tanimaydi shuni aytishsa kerak o'z hunari ortidan hurmat e'tibor va e'tirof topganlar deya cholg'u asbobiga o'zgacha mehr qo'yilgan ikki barmoq kattaligicha keladigan bu jo'n va xush ohang sozning ovozi sokin va mahsum rahmon bobo xonadonida chalingan chanqovuz kuyini eshitgan inson bir muddat bo'lsada kuy ohangiga zehrlanadi mana shu chanqovuz yasashni bobomdan o'rganganman o'shanda besh yoshda edimda hozirda shu kasbmni davom ettirmoqdaman oldindan shu bobolarimiz shu kasbmdan qilib kelishgan biz ham nasib bo'lsa yoshlarga o'rgatib o'zimizdan shogird qoldirish niyatimiz bor muxtasar qilib aytganda bugun surxon vohasiga kelayotgan sayyohlar oqimi tobora ko'paymoqda bu esa mamlakatimizda tinchlik osoyishtalik barqarorlik yurtimizning zamon bilan hamqadam rivojlanayotganligining samarasidir